so'zni hurmatli hofizimiz Qodirjon Mirashurovga beramiz. Assalomu alaykum. Mana shu qatag'anlik birodar do'stlarimiz, onaxonlarimiz, singillarimiz, ukalarimiz. Qatag'an qishlog'ini bir jo'shib ijod qiladigan do'stimiz Mahmud Yusufun bizni birodarimiz bo'ladi. Biz oilaviy bilan borib kelganimiz bor. Chunki bu yigitda Xudo bergan talant bor. Mahmud Yusufni nafaqat biz O'zbekistondagi ko'p hofizlar, Tojikistondagi ko'p hofizlar bilan qo'shiqlarini, she'rlarini qo'shiq aytyapti. Bular faqat to'g'ri shoir emas, qaysi sohada bo'lmasin, qaysi temada bo'lmasin, bular juda ko'p temada she'r yozganlar. Hamda bular qo'shiq shoiri. Mana shu shoirimizni bugun yaxshi kunlarda, uchrashuvlarda, 45 yoshliklarda qatnashayotganimizdan biz xursandmiz. Mana shu shoirimizga ilhom kelaversin. Ijodlariga baraka tilaymiz, parvoz tilaymiz. Onalarning baxtiga omon bo'lsinlar, bularning baxtiga onalari omon bo'lsin. Aka-ukalari salomat bo'lsin. Agar ijozat bersalaring, tabrik sifatida mana shu Mahmud Yusufxonning she'rini qo'shiq qilganmiz. Shu qo'shiqni sizlarga aytib bermoqchimiz. Omon bo'ling shoir.
Meni sevgan ko'zlarini aylasa sukut gohida davrada bo'lsam ham osmonni bossana qora mening dunyoda yashamoqsan mening dunyoda yashamoqsan Boshingiz og'rimasin, shoir salomat bo'ling. Umidvor chechaklar ochganda ko'zin, yaraqlatib tursa tonglar yulduzin, g'unchalar shabnamga yuvganda yuzin, bahor tarovatin qadrling do'stlar. Azizlar, hozir so'zni buyuk matonatli, sabr toqatli, iqtidorli, zaboni ro'yoli shoirimiz Mahmud Jo'shqinga beramiz. Marhamat. Avvalo mana shu kunga yetkazgan yaratgan egam Alloh taologa beadad hamd sano va beadad shukrlar bo'lsin. Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum hamqishloqlarim. Mana shu bugun shunchalik qadrini qimmat bilib mana shu yerga bizni taklif qilgan ekansizlar. Eng avvalo hammangizga rahmat. Eng avvalo mana shu maktab ma'muriyatiga va mana shu bugungi uchrashuvni, mana shu bugungi sizlar bilan bo'ladigan qo'noq kunni tadbirini ko'rgan va mashaqqat chekkan ma'lumaga, musulmon qulvaga va qolgan barcha ustozlarga rahmat. Qolaversa hammangizga rahmat. Shunchalik izzat, hurmat va qadr qimmatni bilib kelibsizlar. Doimo sog' salomat bo'linglar. Eng avvalo mana ustozlarimizga, undan keyin mana shogirdlarga va undan keyin o'quvchilarga hammangizga omad, uzoq umr, sihat, salomatlik, oilaviy ishlaringizda hamisha rivoj topishini tilab qolaman. Men shu qishloqda tug'ilganman va mana shu qishloqda tug'ilganim uchun Allohga har kun erta tong saharda beadad shukrlar aytaman. Mana shu qishloqda tug'ilib, mana shu qishloqda maktabni tugatdim. Allohning bergan mana shu sinov, imtihon dardi bilan shuncha yildan beri mana yuribman. Shu sizlarga eng avvalo shuni aytib qo'yayki, faqatgina Allohdan tilang, Allohning o'zi berguvchidir. Shu qachonki kasalim boshlangan paytda Xudoga iltijo qilib aytdim, mayli ey Alloh, shu 1000 yil yotishga roziman. Agar bu darding menga bo'ladigan bo'lsa, faqat menga sabr toqat bilan faqat odamlarga kerakli bo'lishimni va ularning qatorida hech qachon
g'oyib bo'lmasligimni va mening bosgan izim manguga qolishini iltijo qilib so'raganman. Hay, Xudoga shukrkim, mana shu kunlarga yetkazdi. Bitta albatta avvalo Alloh, keyin mana ustozlar, Xudo rahmatli O'rmon Xo'jandi, iloyim joylari jannatda bo'lsin. Mana shu kishi, mana undan keyin Xudo mana iloyim umrlarini uzoq qilsin. Ana Abduvos Hasanov mana shu yerda o'tiribdilar. Keyin mana Sharif Nuriddin Ispisardan shu sabab she'riyatni bog'iga kirib bordim. Mana shu bugun shoir bo'ldim. Mana shu bugun elga manzur bo'ldim. Xudoga shukr. Mana shu yerga yig'ilibsizlar. Hammalaringga rahmat. Mana shu yerda hozir men bitta she'r yozganman. Shuni o'qib beraman. Marhamat. Shu qishloqda tug'ilganman, Sirdaryoning qirg'og'i. Yoshligimdan menga hamdam Ko'kshiponning ko'k bog'i. Esimdadir Zarifguldur o'rikzori maydoni. Katta chorvoqni aytardi otam menga uloni. Kichik chorvoqda ot chopgan mening bobo kalonim. Qumni boqqa aylantirgan Xudo rahmat polvonim. Qozoqlarning o'tovida paxta ekkan paxtazor, derdi momom u yerlarda bo'lgan edi jirazor. Bosh ko'targan ekan bunda, biling 30 ta qo'rg'on, 30 oila uchun qaynar ekan bir qumg'on. Esimdadir Dehqonboy hojining uzunzori, yastangan o'rik maydon birla yana gulzori. Qishlog'imga kirishda bor edi bir buloqcha, shirin bamaza suvi o'ynardi kim uloqcha. Bog'chaning bog'lari-yu, gilos anjirlari ham, bir og'iz yesang uldam bo'lar dardingga malham. Daryoning qirg'og'iga to'lqinlar bosh urganda, turnalar va laylaklar qo'shiq aytib turganda, bolalikning beg'ubor tuyg'ulari bor edi. Mening murg'ak dilimga bu olamlar tor edi. Chang ko'chalar, chang yo'llar xotirada iz qoldi. Bugun 45 ga chiqdim, otam aytgan so'z qoldi. Bolam qishloq o'g'lisan, yuragingda nomus or. Qumda bobong yong'og'i bunda uzunzori bor. Ko'm-ko'k osmon bag'rida o'riklar gulun taqqan, buloqning kuning suvi daryolar tomon oqqan. O'g'lim, ofiz ya shoir bo'lsang hamki oddiy odam, qishloqning chang-g'ibori yuragingga bil hamdam. Qishloqning chang-g'iborin yutib men odam bo'ldim, she'riyat dunyosiga aziz u hamdam bo'ldim. Yanangayoq yo'llarni turar yoshligim so'rab, she'rlarim ma'nosida shirin sog'inchga o'rab. Nima ham qilar eding azizim, dunyo shu ekan. Yillarning o'tishi so'ngsizdir, yurakka tikan. Yo'g'i borim qolgay yoshlikning so'roqlarida, hali qurib bitmagan sariq yaproqlarida. Qatag'an aziz qishloq uning tuproqlarida. Sirdaryo qirg'og'iga urilgan to'lqin bo'ldim. Qatag'anda tug'ilib men Mahmud Jo'shqin bo'ldim. Rahmat, salomat bo'linglar. Hammangizga yana bir marotaba ta'zim. Boshim yerga kungacha ta'zim. Rahmat tirikdir ul qurbonlar yodi. Yuraklarni ezar yetimlar dodi. Osuda zamonning bizlar ziryodi. Tinchlik, saodatni qadrlang do'stlar. Hurmatli azizlar, yana hurmatli shoirimizni tabriklash uchun so'z navbatini maktabimiz sarvari muallim Shermatovga beramiz. Avvalo, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar.
Aziz ustozlar, hurmatli Mahmudjon. Endi Mahmudjon deganimga sabab biz hamsolmiz. Biz mana shu qishloqda birga katta bo'lgan, birga o'sganmiz. Mana shunday bir ajoyib kunki, mana shu Mahmudjonni mana tug'ilgan kuni munosabati bilan mana shu maktabimiz hovlisida ajoyib mana mehmonlar qatorida shu Mahmudjonni shunday bir yaxshi kunni o'tkazyapmiz. Albatta biz Mahmudjondan juda xursand. Ayniqsa mana kelgan mehmonlardan mana tanishtirib o'tdilar mana nafaqat Tojikistonimizda, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist mana Qodirjon aka tashrif buyurganlar. Bular ham xizmatda, xalqda xizmatda, Mahmudjon ham xalqda xizmatda. Mana biz Mahmudjonni shu yoshligidan bilsak, bu bir o'sha 10-sinflarda, 9larda o'qib yurganda ham juda hazilkash, juda ham bir quvnoq, o'zicha bir ashula aytib yuradigan, o'zicha bir ko'rsa she'r to'qib yuboradigan tabiatga qarab bir yigit edi. U albatta 7-o'rta maktabda o'qiganimizda biz 55 ta bitirgan shu yerda, lekin bizning aloqamiz juda yaxshi edi. Shunga mana shunday bir yetuk o'zimizda qishloqdan chiqqan bir mana shunday ajoyib bir yigitni shu bugun biz hammamiz mana qadrlab shu yerga taklif qilib, shu yerda shu bilan uchrashyapmiz. Albatta Mahmudjon, ijodingiz bundan ham chuqurroq bo'laversin, bundan ham keng bo'laversin. Alloh taolodan tilaymizki, doim sog' salomat bo'ling. Xo'p, mana siz yozgan she'rlarni, siz yozgan kitoblarni nafaqat mana shu o'zimizda qishlog'imiz, nafaqat nohiyamiz, nafaqat viloyat va respublika barcha o'zbekistonlik ishqibozlar sizning mana shunday ijodingizga o'zlarining mehrini qo'yadigan kishilar juda ko'p. Men o'ylaymanki, hammamiz mana shu yerda o'tirganlar bir yaxshi niyat qilib, shu insonga bir yaxshi tilak tilab, ularning ijodiga ulkan muvaffaqiyat tilaymiz. Albatta bu bejiz jo'shqin emas. Jo'shqin bu bir narsa shu ko'tarilib, yurakdan chiqib, xalqqa birov bir narsasi ma'qul keladigan kalimani bildiradi. Jo'shib, doim qaynab turadi. Doim qaynab turing. Hech so'nmang. Sog' salomat bo'ling, doimo omon bo'ling. Mana shu qarsaklar hammasi siz uchun. Iloyim sizning kitoblaringizni, she'rlaringizni o'qib, xalqimiz ichidan sizdaqa, mana shu bizning o'quvchilar ichidan ham sizdaqa bir ajoyib shoirlar chiqishiga biz umidvormiz. Yana bir qarsaklar aziz mehmonimiz bilan, aziz mana shunday bir o'zimizning farzandimizga. Mahmudjon, endi albatta sizning kitoblaringiz biz uchun juda ham bir qimmatli narsa, chunki o'qigan odam olamni biladi. O'qigan kishi albatta bir shu foyda oladi. Lekin mana shu kunda kam bo'lsa, mana shu 55-umum ta'lim maktabi qarib 1000 nafar o'quvchilari, mana shu qarib 70-80 nafar ustozlari nomidan mana shu arzimagan bir bizni sovg'amizni qabul qilasiz-ku, shu gilamning ustida o'tirib ijodingizga ijod qo'shilsin. Shuni ustiga rahmat. Mana bu ham sizga mana. Shu qabul qilsangiz sovg'amizni doimo sog' salomat bo'lsangiz. Mana qarsaklar bilan shuni topshiraylik.